Mana bu Ukrayna'nın yangi ve halokatli kuralı. Dengiz drona. Bu Rossiya'nın Qora Dengizdagi harbiy kemalari uchun asosiy xavfga aylangan. O'tgan yildan beri aynı yangi tashkil etilgan bo'linma ruslarning 5 ta harbiy kemasini vayron qildi. Ular 13-chi guruh deb nomlanadi va Ukraina harbiy josuslik agentligining bir qismidir. Ayni dron modelining nomi Magura. U Slavyan urush xudosi nomini olgan. Asosiy ustunligi uning hajmi va tezligidadir. Odatda rus harbiy dengizchilari bu dronni sezib qolishgan taqdirda ham o'z kemalarini muhofaza qilishga kech qolishadi. Drondan ko'p issiqlik chiqmaydi. Issiqlik kameralari uchun deyarli ko'rinmas jism. Chunki dronlar plastikdan yasalgan va radarlar ham ilg'ash qiyin. O'tgan oy 13-chi guruh Rossiyaning Sezer Kunikov harbiy kemasini vayron qildi. Kemadagilar dronlarni to'xtatishga jon jahdlari bilan harakat qilishdi, ammo ularni qorong'uda va to'lqinlar ichra nishonga olish o'ta mushkul. O'tgan hafta esa ular yana bir harbiy kema, Sergey Kotovni dengizga g'arq qilishdi. Bu kabi tez-tez uyushtirilayotgan hujumlar tufayli Moskva Qrimdagi bandargohlardan o'z kemalarini uzoqroq va xavfsizroq joyga ko'chirishga majbur bo'ldi. Bular va boshqa harbiy kemalar zamonaviy urush usullarida inqilob yasadi. Chunki ularni ishlab chiqarish arzonga tushadi va 10 yoki 100 million dollarga teng harbiy kemalarni vayron qilishi mumkin. Ayni shu dronlar sabab Ukraina Rossiyaning Qora dengizdagi ustuvorligiga soya solmoqda. Magura kabi dronlar samarali batareyalari va sun'iy yo'ldosh bilan yaxshi aloqada bo'lgani uchun yuzlab chaqirim yo'lni bosishi mumkin. Ukrainadagi urush yangi texnologiyalar urushidir. Yangi harbiy innovatsiyalar Kiyevga dengizda ustuvor mavqeni egallashga yordam bermoqda.